Ma'lumki, bugun ko'pgina avtobus bekatlari tadbirkorlarga berilgan va ularning katta qismida oziq-ovqat do'konlari tashkil etilgan. Jumladan, poytaxtimizning Sergeli tumanidagi avtobus bekatlaridan birida joylashgan ana shunday do'konlardan birida o'g'irlik yuz berdi. O'g'rilar do'kondan 64 million so'mlik oziq-ovqat mahsulotlarini olib chiqib ketishgan. Lekin do'kon egasi 214 million so'mlik zarar ko'rdi. Nima uchun zarar miqdori deyarli 3 barobar oshib ketdi? Navbatdagi lavha orqali buning sababini bilib olamiz. Sergeli tumani Nilufar 3-tor ko'chada joylashgan savdo do'koni yonib ketdimi yoki yoqib yuborildimi? Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga tushgan xabar asosida voqea joyiga chiqqan tezkor tergov guruhi kuzatuv kameralarini o'rganib ko'rganda bir guruh shaxslar do'kon eshiklarini buzgan holda kirib, u yerdan turli mahsulotlarni o'g'irlab, keyin esa g'oyib bo'lishganini aniqlashdi. Soat 3:45 larda Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi boshqarmasi tezkor navbatchi qismiga bekati yonganligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor jinoyat issiq izidan ochilib, mazkur jinoyatni Doston, Mirjalol va To'laboy ismli shaxslar sodir etganligi aniqlandi. Do'konga bordik. O'sha mahallada joylashgan avtomobilda do'konga bordik. 1:30-2 larida. Menga aytdi, sen yo'lda turasan dedi. Men yo'lga chiqib turdim. To'liba yon atrofga qarab turdi. Doston kameralarni bo'yoq bilan sepdi. Men eshikni buzdim. Tergovchining bizga ma'lum qilishicha, jinoyatda gumonlanayotgan shaxslar do'kondan 64 million so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari, 2 million 20 ming so'mlik monitor va xartlarni talon-taroj qilishgan. Jinoyatning izlarini yopish maqsadida do'konga o't oluvchi maxsus suyuqlikni sepib yoqib yuborishgan. Jabrlanuvchiga jami 214 milliondan ziyod zarar yetkazishgan. Yana bir qiziq ma'lumot. Mazkur jinoyatga qo'l urgan shaxslarning yana bir qing'ir ishi dastlabki tergov jarayonida sinchkov xodimlar tomonidan aniqlandi. Shuningdek, dastlabki tergov davomida fuqaro Mirjalol va Ramiz ismli shaxslar Sergeli tumani quruvchi dahasida joylashgan fotostudiyadan o'g'irlik jinoyati sodir etganligi, ya'ni mazkur fotostudiyani 30-dekabr kuni soat tungi 2 larda Mirjamshid ismli shaxs Zubila bilan eshikni buzib ochib, Ramiz ismli jinoiy sherigi bilan mazkur fotostudiyadan jami 31 million so'mlik fototexnik mahsulotlarni yashirin ravishda talon-taroj qilganligi aniqlandi. 9-qavat tagidagi fotostudiya eshigini ochdim, buzib ochdim. Kirdik ichkariga. Ichkaridan fotoapparat chirog'i, naushnik va bitta mishka olib chiqdi bu yerdan. Afsusdaman, boshqa eshitmadi deyolmayman. Mendan ham afsusdaman. Mazkur holatlar yuzasidan hali 30 yoshga ham kirmagan bu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 va 173 moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ularga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq qo'llanilgan. Dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Jinoyat sodir etib, tuya ko'rdingmi yo'q qabilida ish tutmoqchi bo'lganlar endilikda qilmishlari uchun sud oldida javob berishadi. Eng achinarlisi shundaki, arzimagan moddiy boyliklarni deb bir necha yil panjara ortida o'tirishga majbur bo'lishadi. Siz ham xulosa chiqaring. O'z farzandlaringizning har bir bosayotgan qadamidan ogoh bo'ling. Ularni nazoratsiz qoldirish jar tomon yetaklashi mumkin.